7 ayning 2'si qutlug' tug'ilgan kunimda men yangi hayotimni boshladim. U kim degan savollarga javob berishni toza to'g'ri topmadim. U kim? Men kim? U qaysi darajada, men qaysi darajada? Bularning hech qaysi men uchun muhim emas. Shundaqla o'zimning hayotimning to'g'ri tanlangan, tanlanmaganligini ham bilmayman. Ati nima bo'lganini, ati urush talashlarning chiqib bo'lamdi va yoki o'zim tanlagan shu inson bilan bir umrlik o'talamdim. Bularning hech qaysi men uchun bir noma'lum. Chunki kim o'zining kelgusi va atisiga to'g'ri javob bera olsin? Eng yaxshisi to'y deganni o'ylab qilish kerak. Yetti o'lchab bir kez cho'qim astoydillik bilan o'ylash kerak deb odamni nihoyat charchatadigan shu savollarga faqat kulibli qo'ydim. O'tmishim va kelgusimni mavhum deb o'ylaydigan mendek bir qiz uchun faqat o'zimning bugungi kunim bek muhim edi. Men tanlagan shu insonning meni baxtli qila oladigan, qila olmaydiganligi ham men shunday ma'lum. Ammo lekin hech bo'lmaganda shu daqiqa, shu minutlarda men to'liq baxtli edim. Shundaq biz oxiri qonunliq ayol bo'ldik. Garchi bizning tanishib, to'y qilg'ichi bo'lgan vaqtimiz 5-6 oyning ichida qisqagina vaqtning ichida bo'lib ketgan bo'lsa-mu, ammo lekin mening yonimda turgan, men bilan xat olgan shu siz dadingizmi, tog'ash degan shu bola meni o'ziga qartib olgan edi. O'ziga qartib olgani uning taqdirqi, mol dunyosi va yoki hech qanday narsalar emas, balki uningdagi esil axloq fazilat edi. Uning yo'qsul, ojiz odamlarning qishiga borganda qo'lingizdagi shu oltin jabduq mol dunyolarni ilib eting. Oddiy odamlarning qishiga oddiy bering. Kibrlik bo'lmasin. Shu qisilgan bo'yinlar teximi qisilib qolmasin degan shu so'zlari meni eritdi. Bizning bir mijozimiz to'liq o'xshaydi. Yana kechirib etish. Biz dilimizni og'irtgan shundaq har qanday bir odamni kechirib etdik. Menmi ham, Farruhmi ham. Farruhmi ham shu xo'ypalman o'pmi o'xshash. Ya'ni uning zaxm yetkazgan, uning dilini og'irtgan hech qanday odamdan taqozirgacha og'rinib baqqan emas. Bo'ptilar, maylilar, shuningmi o'ziga oson emas-ku deydigan shundaq bir gaplari meni to'liq so'yindiratdi. Shundaq qilib o'zim so'yingan shu balaga oxiri yotliq bo'ladigan bo'ldim. Shundaq hayotimga jang e'lon qildim. Hayotimni do'q tikdim. Chunki ikkilanmasdan do'g'ri tikkan shu hayotimning menga yaxshi kunlarni olib keldiganiga, meni bu dunyodagi eng baxtli qiz qila oladiganiga men ishondim. Chunki men hayotni bek suyman. Shuning uchun hayotmi meni bek suydi. Chunki mening hayotimda cho'qim yaxshi kun bo'ladi deydigan mush ikki yig'iz so'zlar borki, yomon deydigan bu so'zlar yo'q. Bu hayot menga cho'qim eng yaxshisini berdi deydigan shundoq so'zlar borki, bermay qolamu deydigan ishkilinishlar yo'q. Ha, bo'ldi endi ya. Biroq dab-dablik gaplarni yaxshi ko'rganlar uchun dab-dablik yurganlar bordigan gapni ishga yig'iz gapirib, endi men o'z aslimga kasofat, aslan qaytaman-da. Biz endi miyadan yeb bir ikkinchi ko'rinishda bir tamoq yeyli deb ma'uya alo keldik-da, xatnab bo'lgan qo'saq-mo'saq ich ketdi, bir tabriklaydi deb. Qilgan ekan bu kuni mening tug'ilgan kunim, 7-ayning 2-kuni. Ma bo'diki bek umaq o'tanashi, opsimi bek umaq buning. Bu qiz meningki kichik fansarim. Apsa do'stimda bu mush tug'ilgan kuni Nafisa opamning da bir Parining tug'ilgan kunida ko'ngliga noslik palpul yurib o'ynagan qizmish shu. Menga ota aytdim bir dasta gulni akatdim shekilli. Jiroq tiriq ko'tarmay kelgan shu qizni tatamidik. Ash galdi guldong ash gulni ko'tarib keldi oldimga. Yomon qo'shib ketdim. Tug'ilgan kunimda tunji ag'an so'g'an mushkulda yomon qo'shib ketdim. Atdiganda xatni oldim. Shuki men umuqim men ko'tarib kelgandi. Voy, kayfiyatiga yuzga chiqdi. Bek tatliq bu qiz. Ha, shuning bilan bir parda uch ko'rinish bo'lib ketdi meningdek. Shuning bilan kiyimlarni ochgan nur tezgiga almashtirib, kashtama ayollar endi tug'ilgan kunimiz Farruhning og'illari va mening do'stlarim. Bular hammamiz biz ayollar yaxshi o'ynaymiz-da, bunda do'stlarimningki endi mushlar orqali tanishgan men bu taz bilanmi? Shuna bilan mushlar orqali tanishib, shuna bilan olamni ma'lum qilib berdi. So'ng arishni malman qanday qilmish to'ylar 5-ichida bo'lib ketdi-da mana. Bizmi shuna bilan bu tug'ilgan kuni qilmayman deganman. Endi bekmish avorchilik, ma'rika deganlarda toz xo'sham yo'q, lekin mala endi unmay, mushlarning tunji qitin bergan xat og'alikni muboraklayli. Uningdan sizning tug'ilgan kuni cho'q muborak qilmasak bo'lmaydi deb unmay shuna beshadimishda bir qiyirgan qiyirtat qilqlar andarliqda bir qilib yurimiz-da endi. Yey. Attirgulni gul dema, tikini bardur. Ma bizning odamni toz dema. Mushning o'xshash payzi qiliqlar bardur. Alomatda mana. Deb ma'mashtaq jingishilarni berib mashtaq bir ishlarni qildi endi bular dangolan puluduq kasduq happy birthday to you deblam atrik kunlarim texmi go'zal bo'lsin yuzim texmi asliga dunyodagi eng chiroyli qizga aylanay deb tilaklanmishlar qilib ishlarni qilib ketganimgacha endi mishadaylik nim qilayman men qanaqsan bular
Mençe miyadiki bir soğuğat berişler, o bu kılıçlarını men masaykal kıvitay. Neşe demiş, korktum, bir kolğum kılacağım da burnumdan. Soğuğat kubul kılıçlarım korkulgan bopmuş. Ağız burnum korkaklar çıkıp gitip bardık. Hazırmış şu tor dünyasında titreydigan bop kaldık hazır jürek sepçi. Ögünkü yılqı Jaudiyan biz olup kelip, bizning ustimizdan gaplar bulunup, bizni lambalçılıqlar uçura ketmeyli depçi hazır. Şundan bir şekilde soğuğat berdigan, o bu kılgan kılıqlarını hemini masaykal kıvettim. Endi bir yerde dostlarım da kuruq kelgan şeydi dep qalmanglar. Endi mala üçünme dostlarım üçün ama bir iki yığız gap qilmasam bo'lmaydi, do'stsiz tikturliq adam bo'lgan ki men. Bular badi qildig'ini qildi. Endi atugin bularni kelmay yondirmanda endi. Amal kim bir o'zimning baxtli ekanligimni e'tirof qilmasam bo'lmaydi. Baxtliligimga, shu do'stlarimning mening shunday bir qutlug' kunlarimni muborakligiga chin ko'nglimdan tashakkur etmasam bo'lmaydi. Hamda shunday men tanlagan shu odamning mening xo'shalligimni ko'rib ichdan shunday xo'shal bo'layotgan shu qiyofatlarning hammasiga men hammamiga chin ko'nglimdan rahmat aytaman. Mening videolarimni ko'rib o'zinglar uchun besim qilmanglar do'stlarim. Bardi berimiz, yo'qda tilaklarimizni berimiz. O so'g'at, moddiy buyum degan o faqat bir buyum. Ayada qo'yib qo'ysak mayada qoladi. Ammo lekin chin ko'ngildan chiqqan, chin ko'ngildan xush bo'lgan shundaq do'stlaringlarning yinida bo'lg'ini u hammadan afzal. Ularning so'g'atlari, ularning mol dunyolari sizlar uchun hech nima emas. Faqat ularning sizlarni muboraklagan chin yuragidan chiqqan shu jumlalar, shu muborak so'zlari, sizlar uchun xush bo'lgan shu kulkilari hammadan afzal, hammadan muhim. Bugün bu adam at ketayotgan shuningdek bir davrlarda, qisqagina shundoq bir hayotda sizning yiningizda shundoq bir muhim kunlarda bo'laligini bu to'limi bir afzal, to'limi so'yimli kishilar. Baxit u bek oddiy. O'zingizning yuqori shu kishilarning shuningdek bir so'g'atlarni avatqanini, shuningdek bir ishlarni qilayotganini, xushal xo'ram o'tayotganini ko'rgan vaqtingizda hargiz bo'yningizda qisib qolmang. Shuningga ishoningki, o'zimni tonimaydigan shundoq bir yot odamning baxtini ko'rganda chin ko'ngildan baxt tilargan. Shularning kulgisini ko'rganda, shular bilan tang echilib kulargan shundoq bir mehrli kishilarni bu hayot hargizmi quruq qo'l qo'ygan emas. Bu hayot hammamizga bek adil. Hammani taqdir deb o'ylang. Shuningdek, go'zal bo'lgan shuningdek minutlarning sizga uchrab qolishi, shundoq videolarni sizdan serib ko'rib qolishlaringiz, bularning hammasi taqdir bo'lishi mumkin. Bu taqdir balki sizni shundoq bir xo'shalliklarni ko'rgandikin, senmi shundoq yashay olaysan, senmi tirishqin, hayotga kulib boqqin, senmi hamon bir kuni berman deb sizni balki bir nimalarga undayotgan bo'lishi mumkin. Hammanglarning tilaklariga rahmat. Menlam emas, dunyodagi barliq shu ayolg'uchi qizlarning hammanglarning baxtli bo'lishinglarni, hamma odam havas qiladigan shu baxtlarning sizlarga yor bo'lishini chin ko'nglimdan umid qilaman. Hammanglarga rahmat. Жүректе жазылды дариға есімің, күндер ай тербеткен махаббат бесігін, сенің көктемдей көркіңе көз тоймай қарады. Арайлап алдан ақ көңіл ақ ниеттен, күнде тұрасың қол бұлғап көкжиектен, жаным өзіңе сырылып. Зерлеп қанатын, қай жерде жүрсің мекендеп, жер көкті шарлап